Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, siz Turfaqil kanalida tomosha qilyapsiz. Bugungi videorolikda sizlarga payer kashlikni qanday qilib identifikatsiya qilish kerak va o'sha payer kashlikda qanday qilib pul ishlash kerak. Mana shular to'g'risida ma'lumot berib o'taman. Ko'pchilik savol beradi, işte payer kashlikni identifikatsiya qilish to'g'risida videorolik qiling deydi. Shuning uchun bu videorolikni chiqarishga to'g'ri keldi. Agar kimgadir payer kashligini identifikatsiya qilish kerak bo'lsa do'stlar, men opsiyada bitta WhatsApp nomer qoldiraman. O'sha WhatsAppga yozasizlar. O'zimni radnoy jigarim bo'ladi, ukam bo'ladi. Shuning uchun 100% ishonsanglar bo'ladi. Ukamga yozasizlar, ya'ni payer kashligini identifikatsiya qilib bering deysizlar. Albatta qo'ldan kelgancha harakat qiladi va identifikatsiya qilib beradi jigarlar. Albatta tekinga emas, o'zingizlar tushunasizlar. Hozir hech narsa tekinga bo'lmaydi. Endi narxini через WhatsApp gaplashamiz jigarlar. Endi videoni oxirigacha ko'rsanglar jigarlar, xohlovchilar uchun men o'sha payer kashlikda qanday qilib pul ishlash to'g'risida ma'lumot beraman. Albatta telefonda ko'rsataman hammasini, qanday qilsak, qanday qilib pul ishlashimiz mumkin, hammasini tushuntirib beraman. Albatta video yoqsa do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib, kommentarda o'z fikringizni yozib qoldirasiz va videoga like bosishdan chiqmasin jigarlar. Qanunda biz videorolikni boshladik. Jigarlar, endi qaranglarda, bu endi payer kashlogi bo'ladi. Mana shunda endi payer kashlogi bo'ladi. Bu payer kashlogiga kirganingizda o'zi identifikatsiya qilib to'g'rilab olganingizdan keyin bunga bemalol pul solishingiz mumkin, pulni chiqarib olishingiz ham mumkin. Hammasi ishlaydi jigarlar. Faqatgina identifikatsiya qilganingizdan keyin. Agar identifikatsiya qilmasangiz ishlamaydi. Endi qaranglar, siz ochib to'g'rilab olganingizdan keyin bu payer kashlogi bo'ladi. Siz rubl yoki dollar xohlagan nimangizni bu payer kashlikka solishingiz mumkin, ya'ni poполнить qilishingiz mumkin. Bu payer kashlikka pul solganingizdan keyin jigarlar, qaranglar. Bu yerda kriptovalyutalar bor, e'tibor beringlar. Bu yerda 7 ta kriptovalyuta borda. Biz o'zimizning pulimizga, lishni hozir ishlatmaydigan pulimizga bu yerdagi kriptovalyutalardan xohlagan vaqtimizda sotib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni xohlagan vaqtda deganim, imенно hozir sotib olsanglar juda ham zo'r bo'ladi. Nimaga desanglar, siz har bitta kriptovalyutani ichiga qarab, ichiga kirib ko'rasiz. Nimani ko'rasiz? Bu yerda statistika bor do'stlar. Mana birja bo'limiga o'tsanglar, statistika bor. E'tibor beringlar, masalan, mana bu yerda rubl bilan Litecoin'ni tanlaymiz. Bu yerda Litecoin kriptovalyutasini sotib olmoqchi bo'lsangiz, hozirda do'stlar narxi juda ham arzon. 2774 rubl. Akeng 3000 rubl ham deyik. Bu 2 oymi 3 oymi oldin narxi 30.000 rubl edi jigarlar. Tasavvur qilyapsizlarmi? 30.000 rubldan 3.000 rublgacha tushib ketdi-da narxi. Bu вообще biz uchun juda ham zo'r imkoniyat degani. Masalan, mana bu yerda Dashcoin kriptovalyutasi bor. Qaranglar. Dashcoin kriptovalyutasini ham hozir ko'ramiz-da. Dashcoin kriptovalyutasi ham 2.5 rublga tushib ketdi. E'tibor beryapsizlarmi? Buning narxi ham pashti 30.000 rublga ko'tarilgan edi. Biz nima qilishimiz kerak? Albatta, xohlasanglar yana kutinglar. Xohlasanglar hozir narx tushgan vaqtda sotib olishinglar kerak. Aytayapman-ku, o'zingizlarda lishni bo'lgan pulga sotib olsanglar, 1 oy kutasizlarmi, 3 oy kutasizlarmi, kelinglar 1 yil kutinglar. Farqi nima do'stlar? Pulingiz turadi bitta. Prosta mana shu kriptovalyutalar narxi ko'tarilganda biz shunchaki sotamiz do'stlar. Hozir 2000 rublga olgan narsangizni keyinroq 30.000 rublga yoki bo'lmasa 20.000 rublga sotishingiz mumkin. Bu juda ham normal pul ishlasa bo'ladi jigarlar. Bundaqa o'zingizlar ko'rib turibsizlar, menda ham balansimda Litecoin kriptovalyutasidan pashti bitta Litecoin kriptovalyuta sotib olganman. Bu yerda esa Dogecoin'im ham bor. Bu Dashcoin deydi menimcha. Bu Dashcoin'dan ham sotib olganman jigarlar. Ikkalasini hozir xudo xolasa pulim bo'lsa yana sotib olardim. Afsuski hozircha pulim yo'q. Pul bo'lsa xudo xolasa yana sotib olaman, chunki juda ham narx pasayib ketyapti jigarlar. Juda ham narx pasayib ketyapti. Narx pasayganda sotib olish kerak. Iloji boricha harakat qilib sotib olish kerak. Xudo xolasa bu albatta narx ko'tariladi yana jigarlar. Bu faqat ko'tarilib, pasayib, shunaqa o'ynab turadi-da do'stlar narxi. Xuddi dollar kursiga o'xshaydi-da. Dollar rubl kursi ham ko'tarilib, pastga tushib yotadi-yu. Xuddi shunga o'xshab bu ham ko'tarilib, tushib yotadi do'stlar. Shuning uchun aytib o'tganimdek, shu narxni tushishini kutish kerak. Narx tushganda sotib olish kerak. Narx ko'tarilganda esa sotish kerak. Mana shuni orqasidan do'stlar normalligina foyda qilsa bo'ladi do'stlar. Menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Hammaga omad jigarlar. Albatta video yoqqan bo'lsa, aytib o'tganimdek videoga like bosib, kommentarda o'z fikringizni yozib qoldiring.
Kanalimizga yangi kirganlar bo'lsa do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz sizlarga faqat eng ishonchli internetda pul ishlash mumkin bo'lgan sayt, programma, o'yin shularni sizlarga video qilib chiqarib borishga harakat qilamiz do'stlar. Xayr do'stlar, sog' bo'linglar.